Mana ham bitta zakazimizga keldik. Kech bo'lsa ham bizani kutib turgan ekanlar. Уже beramiz. Assalomu alaykum, Ziyoda opa, yaxshimisiz? Rahmat, assalomu alaykum. Rahmat videoga tushganga rozi bo'lganingiz uchun, chunki ko'plar tushmaydi. Lekin buni обязательно videoga olishim kerak. Hozir siz tararam, super boxlarni tanlaysiz. Подарка mi? Nima Ha. ekan bu? Buni ichida pul yutuqlari, bonuslar chiqadi. Ha. И man bilan tushlik chiqadi. Yaxshisini topsangiz agar. Ha, xohlaganimni tanlasam bo'ladi. Xohlaganingizni tanlaysiz. Faqat u ochilgan, uni tanlamaysiz. Mana buni tanlayman. Nima chiqarkan? Meni tanladilar. Hammasida o'zingiz. Sandan boshqa variant yo'q. Boshqa yo'llari yo'q. Ochilmayman deyapti. O. Mana 50 ming pul yutuq chiqdi. 50 ming yutib oldim. Zo'r bu. Вообще zo'r. Ham sifatli tagli olib, ham 50 ming yutib olyaptilar. Baby Sleep zo'r. Man 3 oydan beri, 3 oylikdan beri ishlataman bolamnikini. Вообще zo'r pampers. Pampersga gap yo'q. Magazindan oldin olardim. Hozir ham доставка tekin, ham pampers. Eshigimni tagiga olib kelib berishadi. O'zlari olib keladi. O'zlari olib kelib beradilar, доставка o'zlaridan olaman. Haqiqatdan zo'r Baby Sleep. Sizlarga ham tavsiya qilaman olishinglarni. Bu aksiyamiz davom etadi 2-3 oy. O'shaning uchun siz bemalol yana 5-6 marta ulgurasiz. A, bo'ldi, bir oyda ikki marta zakaz qilaman. Bir oyda ikki marta Bilasiz-ku. zakaz qilsangiz, ikki marta kelaman. Bo'ldi, xudo xohlasa. Obuna bo'lishni eslaringizdan chiqarmanglar. Bu videoni reelsga joylayman, bemalol ko'rishinglar mumkin. И Ziyoda opani отметка qilib qo'yaman, o'zlari so'rab olasizlar, rostdan yutdinglarmi deb. Undan oldin ham yana bitta pampers yutib olgandim man, beshtalik. Ya, uni berishim kerak. Ha, hozir berishingiz kerak uni. Uni berishingiz kerak. Uni boshqa kadr. Qattiq.